Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrdonlarim. Mana bugun bitta andijonlik akamiz. Nomi nima deydi aka? Motoshina. Motoshina degan, shunaqa tog'larda yuradigan mashina ixtiro qilyapti ekan. Shu yerga yetib keldik, hali bitmabdi-yu, lekin sizlarga nimadan yasalayotganini, qanaqa bo'lishini sizlarga qo'limdan kelgan javob qilishga harakat qilaman. O'zingizlar video davomida ko'rib, videoga baho berishingiz mumkin. Albatta kanalda mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, videoni ostiga bitta klass bosgan holda bizni kuzatishda davom eting. Aytgandek, agar sizda ham yoki tanishingizda ham shunaqangi ixtiro bo'ladigan bo'lsa, yo ixtiro qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, shu yerda Telegram nomlarimiz chiqadi, shu yerga aloqaga chiqsangiz, albatta zvezda qilishga harakat qilamiz. Qani, boshladik. Mana qadrdonlarim, hozircha buni hech qayerda unaqa yopilmagan, xullas skelet holatda turibdi. Lekin bitasin desa ham men unamasdan abzor qilyapman, sizlarga bir qiziq bo'ladi deb turib. Hozir bu akamiz, mana hozirlarga bir aylantirib ko'rsataman, keyin buni sizlarga tushuntiraman. Bu mashina nechta sport kar dedimi, shunga o'xshash tog'larda yuradigan alinaqa bir zamonaviy avtomobillardan bo'ladi. Buni krasera tepganingizdan keyin dasta to'ppasa kerak-a, Zat aka? Davolasa zo'r bo'lib qoladi. Mashinaning nomi Motoshina. Motoshina. Keyin yana bir narsani tushuntirib o'tmoqchiman. Velosipedimiz ikkita bo'ladi. Bittasi tixa yuradigan bo'ladi, endi ikkinchisi pastga qo'yiladi. Uni ham o'zim samodelni qilib chiqarganman mana. Bunisi vibrativni kuchli ovoz chiqaradigan bo'ladi. Hali tayyorlaganim yo'q, bu yerda kranli bo'ladi. Xohlagan payt vibrativni kuchli ovozni o'chirish mumkin, xohlaganda yoqish mumkin. Yoqib qo'yish mumkin. Buni o'zingizni nimaqiz, ha? O'zim ideyam bu ham. Hozir buni o'zingizga mingani yasayapsizmi yo bo'lmasa sotganimi? Yo'q, o'zimga minishga. Minishga qiz yoshlikdan qiziqish bor, ha? Shunaqa. Avvaldan o'zingiz ustamisiz yo? Yo, endi boshlandi. Endi boshlandingiz? Yoshlikdan qiziqish bor edi lekin bu narsaga. Qiziqish bor edi. Ha, qiziqishlar bor edi. Ko'rib turganlar deb oldari mana bitta narsaga qiziqdim. Oldi gidrolik ekan mana rollari. Bitta barmoqda burib qo'yarasan. Shu narsasiga dahshat ekan lekin. Oldini ko'rib turibsizlar. Qandaydir shunaqa mashina ko'rganman. Bunaqa emas, shunga o'xshashini tog'larda yuradi, hali amalzatirli. Buni o'qirlarga tushsa ham. Keyin yana yaqinroq keling, bu narsalar tushuntirib o'tsam, ha? Aha. Bu motorimiz mototsiklniki. Mototsiklniki. Mototsiklni skorostlari oyoqda bo'ladi, to'g'rimi? Aha. Men o'zim ana qildimni, garoch ideya qildimni qo'lda. Aha. Bu skorost displeyni qo'lda bo'ladi, to'g'rimi? Qo'lda bo'ladi, ha? Bu displeyni. Mashina bilan bir xil bu tormoz. Bunisi gaz. Ana ana ana. Ana. Buni displeyni, bu ham qo'lda bo'lishi kerak o'zi asosiy mototsiklniki. Tormozi, o'zini tormozi. Bunisi gaz, mana. Gazao. Bu gaz. Rollardan juda chiroyli qilib anaqa qilganmiz, juda yengil aylanadi. Xudo xolasa bitsa bir ko'rib baho berasizlar bunga. Xudo xolasa bir hafta yo bu yoqda bitib qolsa endi. Xudo xolasa bitadi. Bomba bo'lib chiqadi xudo xolasa. Bunaqasi bitta bo'ladi xudo xolasa. Yana nimalari gapirib o'tish kerak bu yerda mana. Motor, mototsiklda yana nimalardan yig'ilgan bu narsalar? Nimalar qo'ygansiz? Amortizatorlariga nimalardan amortizatorlarni ishlatgansiz? Orqa korpus bo'lmi, murove, oddiy kichkina murovedan yasadim. Oddiy korpusini. Lekin orta korobkalarni kuchaytirib, o'zim kuchaytirgan holatda balonlarni qo'yaman. Lasettida 15 diska, 15 balon. Ha, bu balon qo'ymaysiz hozircha. Yo'q, bu balon. Prosta tikalashga bu. Ha, bu tikalashga prosta turibdi o'zini radmoy baloni bu. Ha, buni chiqarib yuborib 15 balon qo'yaman. Tog'da adirlarda yuradigan mashina bo'ladi, xudo xolasa. Bu yoqlari mustahkam bo'ladi, yo ham yo'q yangiratib bo'ladi, ha? Bu yoqlari mustahkam bo'ladi. Mana hozir ham qalabari tiyagalarni qo'yganim yo'q. Lekin mana zakonni kuchli. Mana ko'rib turganlaringiz. Endi oldini nimadan oldingiz oldini? O'zingiz qildingizmi oldini yo? Oldilarini tikoda xada o'yini qo'ydim, lekin ramani polni o'zim terdim. Ramani o'zingiz bu? Ramani o'zim terdim. Ugol o'yladim. Xada o'ylardi, amalzator, sappa, manual gidrolika hamma yo'llarini tikodikini moslashtirdim. Tikodikini? Endi bu yurishga keladigan bo'lsa, nechiga bosadi? Misol.
Xudo xolasa maksimal tezligi shu 150-160 ga chiqadi. 150-160 ga. Rasxodlaricha. Rasxoti 100 ga 3 litr benzin. 100 litr. Qaq mototsikl anaqalar singan. Mototsiklda. Qaq mototsiklda. Keyin avtol unaqa narsalari yo'q. Bo'lmaydi? Yo'q. Unaqa narsalari bo'lmaydi mana. Yana nimalarni aytib o'tishimiz kerak? Ko'rib turganlarda bu orqa mototsikldagi ekan, ramalar o'zi teribdi mana qoyillar ekan ramasiga. Bu yog'i gidravlika amortizatorli bo'lar ekan-da, endi bu. O'g'irda qurilar ishlaydi. Amortizatorli ishlaydi. Xudolasi bitgandan keyin bitta video qilsiz. Bitgandan keyin ham bitta chiroyli qilib bitta video qilamiz xudo xolasa. Hozirchalikka lekin sizlarga bir qanday qiziqdir deb turib chiqaryapman, lekin shunisiga ham zo'rlagan. Mana buni sizlar zo'rida yiqsizda, lekin mana shuni sizlarga qiziqdim. Bittasi yengil, bittasi hali bosaman desa bunisini yoqib qo'yadi. Agar texa o'tda ketaman desa bunisini yoqib qo'yadi. Shunaqami? Sekin yurayotgan holatda buni ishlatsiz bo'laveradi. Mabodo tezroq yurishingiz kerak bo'lsa, biror joyga shashilsangiz, buni ochib qo'yar, glyushetrdan prямой keladi bunga. Motor tiylanmaydi. Shuni hisobiga qo'yilyapti bu narsa. Ham ovozi hali sportivni mashinalarga o'xshab go'rillab chiqadi. Turboyga o'xshab qaq. Kim bir kishi sig'adi bunga? 2 kishilik. 2 kishilik. Bu ikkita sedina bo'ladi. 2 sedina bo'ladi. 2 sedina. Bitta sedina joylashgan bo'ladi, bu tarafda bitta sedina joylashgan bo'ladi. Eshiklari ikki tomondan bo'ladi. Yo, eshiklari ikki tomondan. Bu yerlarga nima joylashtirmoqchisiz endi? Yoshinasi bo'lmaydi, quruq yopilib qo'yiladi xolos. Bu yerda ochilib ochiladigan bo'ladi ichlarini. Endi chiroyli qilib o'rayman o'zim. Xudo xolasa mana. Kaput bo'ladi oldida. U bu narsa tashishga boshlaydi. Fanarali, faramarali ham yo'q bo'ladi. Xudo xolasa endi qilaman ularni. Faramarali ham bo'ladi xudo xolasa mana. Qancha bo'ldi buni boshlaganingizga? Boshlaganiga 1 hafta bo'ldi endi. 1 hafta bo'ldi. Muji 1 haftada sholatga keltirib qo'ydingiz. 1 haftada tayyor. Qachon xayolingizga kelgan buni qilmoqchi bo'lganingiz? Qilmoqchiligingiz? 1 yil oldin farmer qilishni boshlaganman. Sizmalarini qilib, ideyalarini chiqarib, nima qilsam nima bo'ladi, nimalar ishlatsam, hammasini 1 yil oldin qilganman ideyasini. 1 yil oldin kelgan uni bu ashqal do'shkanlarini o'zingiz pulga olib kelyapsizmi, o'zingizda bormidi bu narsalar eskidan? Bu narsalar yo'q edi, pulga olyapman hammasini. Pul olyapsiz. Xudo xolasa yana pul bo'lib tursa, tez bitib ketadi-a? Xudo xolasa. Xudo xolasa mana tezda bitib ketadi. Qo'y. O'zimni qo'shnim ekan, o'zim bilmadim ekan. Xudolasa bundan keyin bundan ham yaxshi narsalar, bundan ham zo'r narsalar yasaysa ekanda, boshlanishiga shunchali yasayapsa ekan, xudolasa bundan keyin hali Murabbiy bor edi-yu, ishlaydi ham sindiradigan odam. Xudo xolasa bitgandan keyin bir ko'ring buni. Bitgandan keyin o'ta boshqacha bo'ladi. Hozir boshqacha bo'ladi. Hammasini ko'ryapsiz xolos. Bo'ldi quruq. Rama ham daji bitgani yo'q hali. Rama ham bitmadi. Yangi holatda bitdi hozir ramasi ham. Ana juda kuchli qilib bitiraman ramasini ancha-muncha. Shu joyiga mana videoga klasslarda bosib, butun O'zbekiston, butun dunyoga ko'rsatib tashlaymiz. Sizlardan bitta klass va kommentariyani kashara ham tashlasizlar kerak, chunki qancha kommentariya ko'p bo'lsa, shunaqangi YouTube trendga olib chiqyapti videoni. Shunaqa narsa, kommentariyani yoza olasizlar. Kallalarga kelmasa 1 2 4 qilib ham yozib qo'yaveringlar, bo'laveradi. Ketaveradi-da. Hozir o'zini motoriga xohlasa muniskini qo'yib qo'yish mumkin. Lekin yana boshqacha motor qo'yish mumkinmi? Bir mashina o'zimizni devo Chevrolet motorlari. Yo'q, devolarda qo'yishda iloji yo'q, lekin kuchli mototsikl misol Honda, shunga o'xshash mototsikllarda motorni zakonni qo'yib qo'yiladi. Zakon qo'yiladi. Tez yuradi-da, shuni to'g'rimi? Hali domlarga ham chiqib ketaveradi. Zakonni chiqardi domlarga. Domlarda domlarga ham chiqib ketaveradi. Xohlasa minamiz buni, bitib qolsam. Bitta niyat bor. Kichinalikdan o'zi niyat bor edi, lekin erisha olmagan esa endi o'zimizda chiqarilyapti ekan. Zo'r lekin qoy. Ana qadrdonlarim, shu bilan videomizga xotima yasaymiz dedimi, shunaqa qilamiz. Xudolasa endi hali bitmayapti. Bitgandan keyin yana qo'shiladigan narsalar bor ekan, yana ko'p narsalar o'zgartirishlar kiritilar ekan, endi sekin-sekin sinab ko'ryapti-da, bunisini qo'yib bo'lami, bunisini qo'ysa bo'lami, shunaqa qilib ko'rilyapti. Endi buni sekin-sekin bir hafta, ikki haftada bitib qolsa, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Keyingi videomizni o'tkazarmaslik uchun
Albatta kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Ana, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.